Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Shu bugungi videoda sotiladigan bitta shved paroda. Bo'g'ozimiz, ham sigirimiz, suti bor variantdagi bo'g'oz bor. Shular narxini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib bo'linglar. Video yoqsa like bosib obuna bo'lib, qo'rg'oshdan boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 8-mart. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani. Ko'rib turgan nomlarni oxirida ozroq aytib o'tiladi. Shu yapalag'idan deganlarga, yapalag'idan sigirdi. Suti ham bor ekan hozir buni. 10 litr suti hozir kunda 10 litr sut sog'ilyapti. 7 oylik aniq. 7 oydan o'tgan. 7 oydan o'tgan bo'g'oz aniq 7 oydan o'tgan. Hozir kunda lekin 10 litr. 7 oylik bo'lsa ham suti ko'p berayotganda. Yangi tuqqanda qancha bergan ekan? 18 litr sut bergan. Yangi tuqqanda endi 18 litr sut bergan. Hozir endi 7 oylik uchun ozgina qochgan 7 litr 8 litr o'zi o'ynaydi aniq. 10 litr hozir kunda suti bor. Bolasi aniq rost uni pastga tegadi. Tegadi. O'zi biladiganlar tekshirib olib ketaveradi, to'g'rimi? Osongina bilinadi. Haligi doktor-puxtir shart emas bunga, misol uchun kim qo'lga tegadigan variantdagi eng qizig'i, hali 6 oydan o'tgandan keyin tegadi-yu, bu 7 oyda yana ham yaxshiroq tegadi. Nechinchi sinf tug'adi akam? 3-sinf tug'adi. 8-chi kurak hali to'lgani yo'q. To'lgani yo'q. Kuragi endi 8-da bo'ladi, hali to'lgani yo'q deyapti, 3-sinf. Yana o'tib yubor shekilli. Hozir sog'olgan holatida bu. Sog'ib olinganmi hozir? Kecha kechroq olyapmiz. Sog'ib olingan paytda to'g'ri kelyapmiz. Endi biz lekin oddiy idishga katta bo'lib ketadi buni. Mana. Bo'sh ekan, ha, u ancha bo'sh ekan. Ko'rib turibsizlar, mana haqiqiy bo'sh deyiladi. 18 litr sut bermasa ham bizga chiqaveradi yana. Yana bemalol nima qilinaveradi? Telefon qilinaveradi. Yangi tuqqanda 18 litr sut bergan, hozir 10 litr. O'ng tomon, chap tomon demaydi. Erkak kishi, ayol kishi tanlamaydi. Ayol kishi bemalol sotaveradi, muhimi shu ayol kishi sotsa bo'ldi. Sutlarni yaqinda ko'rsatib beradi. Yelinlari chiroyli, oppoq yelindan. Bu endi bir 30 atrofida chiqadi, lekin yapaloqligi katta moldagiga o'xshab, yapaloqligi yapaloq. Chiroyli sigir. Kuragi endi 8 kurak bo'lyapti. 7 oydan o'tgan bo'g'oz. Yeb ich sololmaydi, ayb yo'q-a? Ayb. Hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda. Puli necha pul? Yaqin qilib aytasizmi? Puli 17 million so'm kam. Kam, kam bor-a? Dastlabki kelishaveradi. Kelishaveradi. Vodiy bo'ylab ichidan naqdingiz? Vodiy bo'ylab dastlabki ichida uzoqlarga ham kelishilgan holda qilib beriladi. 17 million so'm kam bor. Qirg'izistondan qiziqqanlarga ham chegaraga olib beriladi. Chegaraga olib beriladi. Telefon qilaverasizlar, hozirgi kunda 10 litr, endi sutdor sigir axtarganlarga, shved axtarganlarga ko'rdingizlar, mana sutdan qochadi deyapti, lekin hozir ham o'zi ancha-muncha moldan ko'p beradigan sut berar ekan hozir. Kelishiladi. Tumshuq oppoq, chiroyli, hamma yo'q joyida. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlarga menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi, kam ko'rsin telefon qilib so'rayverasizlar, qorong'i ham tushib qolyapti. Qiziqqanlar telefon nomini aytib qo'ying. 93-lik. 93-lik. 445. 45. 25. 25. 44. Telegram bor. Telegram. Telegramlar bor, yozsalaring ham, telefon qilsalaring ham javob beriladi. Mana menimcha ma'lumot yetarli bo'ldi. Kam kelsin telefon qilib so'rayverasizlar. Qiziqqanlarga mabodo bu sotilib ketib qolsa, doim bo'ladi akalarda ham. Bundan kattalari ham, bundan kichiklari har xilidan, chiroylilardan bo'ladi. Telefonlar so'rayverasizlar, xudo xolasa arzon qilib kelishtirib beriladi. Qonundagisi aniq, hali doktor puxtir shart emas. Shunday tekshirib olib kelsalaring bo'laveradi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Ko'rsatishingiz uchun beriladi. Qaylarni ko'r. Sog' bo'linglar. Yuz tushi zo'r lekin. Nuqsoni yo'q lekin ko'rinishda. Yelin yelin dor.